Davr shamollarga qo'nishdek usul o'ynash bilan jon boqadigan avrishim shoirlarning aksicha, qorg'oydek qaysarlik bilan ijodiyat manzilini davom ettirgan bu g'ayur qalam sohibi naqsh chekkan varaqlarga nazar tashlasak, quruq madhiya yangrab turadigan qobilik tizindilarni emas, tatliqlikda hasanni, shirinlikda shakarni, ochchiqlikda kakrini, qattiqlikda olmasni, o'tkirlikdan nashtarni besib tushadigan ajoyib misralarni uchirtimiz. Kumush kabi yaltiraq, marvoyatdek poqiroq, bir cho'qqiba osmonga mag'rur beshi taqashgan, uning eti xon tangri taqqa joylashgan. Mashriqdan chiqsa oftob, hammadan avval boshlab, shu cho'qqini so'yidi, mangziga yiqib mangzin, o'tib uning qeshidan g'arbga mang'ar ondin. Kechi bo'lsa to'lin ay, o'tmaydi undi qo'nmay. Yetti yulduz hamukar, Zuhal bilan mushtari, uni yo'qlab o'tidi, tozim qilib har biri. Erimaydi qish yezi, oq shoydek qor muzi, ko'krigiga taqoqliq tabiatning arkisi, toshni yerib chiqqan u mo'jiza qor laylisi. Shunlashqimi bu cho'qqa, ba'zi bo'lib o'rliqa, ko'rinudu ko'zdagi oq echilgan gul kabi, yoki bahor kunlari oqqu qo'ngan ko'l kabi. Buni bilmay bir janob, xon tangriga bir qarab, deb tashladi bu cho'qqa yiroqdan qaramoqqa, o'xshaydi ekan al bo'lgan qo'shin tutgan bayroqqa. Xon tangri buni anglab, kulib-atdi qaqoqlab. Dedi, nadi cho'ng bo'lgan beshi qapoq janobsiz. Quloq seling qamag'ay, bu gapingiz javobsiz. Darvaqa men o'zim, soqol chechim ham yuzim. Lekin hargiz emasman siz aytgandek oq bayroq. Tabiatim mijozim oq bayroqdan bak yiroq. Odam ota ham havo, jannatdan chiqqan chog'da tunji tug'ilgan o'g'li men edim bu ziminda. Bo'z echib urug' chashqan yeshil voda terimda. Nuhning kimisi tupanda, yo'l topolmay ozg'anda, og'zimga zaytun tishlab bog'an kaptar men edim. Hayotlikning nishoni ashu xabar men edim. Qo'sh minguzlik Iskandar boshlab kelganda xatar, uning o'tar yo'lini to'sib qo'ygan men edim. Sharqlikning kuchini tonutib qo'ygan men edim. Yipak yuklegan karvon, qo'ng'iroq jaranglatgan, ashu qadim yo'llarda ham qo'rqchi posivan, osh-tuz berib karvonga ham bo'g'antim sohibxon. Ey janobi muhtaram, bilib qo'ying shuni ham. Tarix degan kitobning xeti menda putilgan. Nini chigish tugilla mening bilan yeshilgan. Qog'oz, kompas, matbaa, do'ri degan mo'jiza. Mendan o'tib jahonga taralgan ham kengaygan. Madaniyat bo'shigin o'z qo'limda tavratgan. Demak, ta almisaqdan biri boman uzoqdan. Shuni beshim oqargan, hatto kiygan to'nim oq. Lekin o'zim emasman, siz aytgandek oq bayroq.
bu kang zimin vatanim. Ona bağlıq can tenim. Çay saqalının ağlığı, tarix qasrının uli. Kökü taqaşqan beşim, şu vatanның simvoli. Qara bulut to'ssimu, chaqmoq kelib so'qsimu. Egilmasdan bu beshim mag'rur turdi hamma vaqt. Qandoq qilib men amdi bo'lib qalay oq bayroq? Qalbim qizil cho'g' turib, qizil tug'ni ko'tirib, ketivassam mardona, naqsham g'olib yang'iroq. Qaysi yuzingiz bilan meni deysiz oq bayroq? Şiir yazmaq asan, haq so'zlamak tas. Shoirga heris tama bo'lmag'ay havas. Yozg'onni qadrla, avval sen o'zing. Setib xajdigili u tovar emas. El uchun yugurtsang qog'ozda qalam. Tog'larning beshiga tikarsan alam. Va lekin suv qo'shib qo'ysang siyoga, izlaring tez o'chib chekarsan alam. Ajib bir go'sh ekan bu yurak degan. Har tanda u har xil his qilar ekan. Agar u ichmasa vijdon sharobin, ilg'ida esiqliq sesiq go'sh ekan. Shuhrat kameriga uzatqich qo'l. O'tinchi buvayning og'amchisi bo'l. Tojidarlar tojining ko'zi bo'g'icha. Ko'klam yomg'irining bir tomchisi bo'l. O'tni yerim qilmoq turmushda bor ish. Bilimni o'tniga ommoqlik xor ish. Birovning to'nida tarlayman demak, vijdonli kishiga bir umr or ish. Bilmakdan murod nom shuhrat emasdir. Shuhratga intilish razil havasdir. Bilganni don qilib etizg'i chassang, osuli algi bo'lsa, ushbu basdir. Yolg'onchining tili chechaksiz pilak. Chechaksiz pilakda naqilsun qamak. Uzarxon siri u o'z egisini bo'g'udu jilondak bo'lib chambarak. Osmonga nazar sol, yulduz besanaq. Usishmay o'tudu azaldan inoq. Jon kengri do'stim, yetar hammiga. Odamga yarashmas so'ngak talashmoq. Ko'ngil bo'stoniga jon sig'idi. Jon turmoq hatto osmon sig'idi. Mubodir rashk hasad qoplisi uni teriqning qostirg'ami oran sig'idi. Saylan bilan kishi to'rga chiqqan ba. Davlat qushi qo'nsa amal tutgan ba. Va lekin olimlik martabasini riyozatsiz qachon berib topgan ba. Birar nodon sana o'gasi donish. Kulib qo'yganingga sen qilma koyish. Eshakning bemahal hangrab tashlashi atom davrdimi turmushda bor ish. Her tömür kishanning suri bak yomon.
lekin u qo'rqidi bosgandan hamon. Agar ruhda bo'lsa qulluq kishini bosganmi qarqamas anga hech qachon. Jabr zulm Shohi Sultonning ishi. Rashk hasad Molla Ishonning ishi. Kibri boyning mikr tannoz juvonning xulosa hammasi shaytonning ishi. Azim daryo oqar shavqun suransiz. Ni erlar qoldi cho'ldashda kibansiz. Ne hojat ko'ranglash bizga ay do'stum. Oilani verar yer sensiz ve mensiz. Oltin jam içirmey qo'zg'asa havas. Güzelning ko'zlari seni qilsinmas. Kuning o'zsa olqish maqtashlar ara. Agah bo'l, hayotning bu o'zi emas. Baxtu omad huma qush soyisiymiş. Turush turmasligi o'z xohishiymiş. Tasodif omadga gol bo'lgan kishi jimi ahmaq hamoqatla beshiymiş. Tug'ilganda tang edi, Tangri oldida. Tang emas biz lekin davr oldida. Ko'ranglab ketmagin omadlaringdan. Tang bo'lamiz oxir yana qabr oldida. Uni kim do'stima rohatda inoq. Ayrılsa seningdan g'urbatda biroq. Soyanga nazar sol tafakkur bilan yo'riqda billayu zulmatda yiroq. Uni kim do'stima g'aybatga mohir. Seni ham qo'ymag'ay bir chetda oxir. Misol shuki chayonga bari o'xshash. Qiri yoshu bovoq donish akobir. Uni kim do'stima har kunda va'da. Bugunning atisimu yana ata. Misoli cho'ldagi vilvilga o'xshar. Uni qo'g'lab yetishmak songa nada. Uni kim do'stima ham songa yo'ldosh. Raqibing birla ham u bo'lsa muңdosh. Misol shuki nimidar xalqi olam agarcha ikki yor tutsa qalam qosh. Uni kim do'stime rohatda inab ayrılsa senimdin g'urbatda biroq soyanga nazar sol tafakkur bilan yo'riqda billayu zulmette yiroq. Uni kim do'stime her kunda va'da. Bugunning atsi hem yana ata. Misoli cho'ldagi vilvilga o'xshar. Uni qo'g'lab yetishmek
Vay sana ne de Onu kim dostime Hem sana yoldaş Rakibim birlem O bulsa mundaş Misal şu ki nime der halk alem Gerçek yar tutsa kalem kaş Gerçek yar tutsa kalem kaş